Selamun Aleyküm. HTML kursumuzun 10. video kursuna hoş geldiniz. Bu video kursda sizler bilen form, yani malumatlarını saytga yönelişte o'rgatamiz. Videomuzda oxirida mana bunga o'xshagan ko'rinishda browserda chiqaramiz. Birinchi bo'lib ma'lumotlarni olib saytga jo'natish uchun bizlarga form elementini kerak bo'ladi. Form yozamiz. Action. Action attribute bu o'sha ma'lumotlarni olib saytga jo'natish, ya'ni saytni backend qismiga jo'natish kerak bo'ladi. Hozircha buni ushlash qoldiramiz. Chunki backendga JavaScriptdan keyin JavaScript kursundan keyin kelamiz. Hozircha ushlash qoldiramiz. Formni ichiga ma'lumot kiritmoqchi bo'lsak, input deb yozamiz va type turini text deb yozamiz. Birinchisiga mana buni text yozish uchun bir joy ajratildi. Bu tekstning yonidan label qo'yaman, ya'ni bu tekstga nima kiritilishini aytib turadigan narsa. Label deb yozamiz. Buni ham form ham tushirish qoldiramiz va ism deb yozamiz. Mana ko'rganingizdek, ism kiritiladigan joy ochildi. Endi xuddi shu narsani olib familiyani kiritmoqchiman. Labelni o'zgartiraman. Familiya deyman. Ana. Bu input elementi o'zi yopiladigan element hamda input element bu inline element bo'lganligi uchun bitta inputdan keyin ikkinchisi o'ng tarafiga o'tib qoldi. Ya'ni bitta element, o'sha input elementi butun kengligini olmadi browser. Buni yonma-yon qilish uchun division elementini ishlatamiz. Chunki division elementini o'zi blok element bo'lib, browserni butun kengligini oladi va bundan keyingi elementlar pastga tushadi. Division elementini yopaman. Division'ga olganimdan keyin pastga tushadi. Hozir bir-biriga mana hozir birinchi elementimiz ikkinchisi bilan birga qoldi, birga yopishib qoldi. Buni ajratish uchun birinchi division tugagan joydan keyin break elementini qo'yaman. Break elementi oldingi darslarimizda o'rganganimizdek arasiga joy qoldirish uchun kerak bo'ladi. Xo'p. Textdan keyin input email kiritish uchun input yozamiz. Input deymiz, type ya'ni turini email qo'yamiz. Hozir biz o'rganayotgan HTML bu HTML 5 bo'ladi. HTML 5 da shu tur qo'shildi, ya'ni emaildan tashqari biror tekst yozilsa email kiriting, ya'ni o'sha sabachka belgisi bo'lgan email kiriting deb chiqaradi. Tekshirish uchun yaxshi, o'sha emaildan tekshirish uchun. Bunga ham label qo'yaman. Mana pastda email deb chiqdi. Bunga masalan email elementidan keyin raqam kiritish uchun input yozamiz. Masalan, yoshingiz deb yozamizda input va turini number tanlaymiz, ya'ni raqam. Endi browserda qarasak, yoshingiz deganda ko'rinadi, masalan, yoshingizni tanlab qo'ysangiz bo'ladi.
yana bu birinchi ko'rinayotgan payti masalan 0 dan boshlaydi. 0 dan emas, masalan biz 30 dan yoki 25 dan boshlash xohlaymiz. O'sha uchun value ni 25 deb yozaman masalan. Va mana birinchi bo'lib 25 dan boshlanadi. Va pastga tushirish. Xo'p, bundan keyin yana tug'ilgan sanani yozishimiz uchun sanani kiritish kerak bo'ladi. U uchun bizlar input type date ni ishlatamiz. Label qoldiraman. Mana input type o'sha turini date qilingandan keyin tug'ilgan sana deb kalendarni chiqarib beradi. Mana masalan xohlaganimiz tanlasak bo'ladi keyin. Yana bitta tur bor, u men bu parollarni yozish uchun kerak bo'ladi. Label. Parol deymiz labelga. Label o'zi shart bo'lmagan narsa, masalan men bu yozuv label va shu shart bo'lmasa ham o'zi ham tursa bo'ladi, lekin labelni qoldirish ta maslahat beraman. Qoldirsa ham bo'ladi. Xo'p. Parol. Endi input turini password deb yozaman. Ana endi parolni kiritganimizda parol nimaligini ko'rsatmaydi. O'rniga nuqtalar ko'rsatiladi. Endi placeholder degan attribute haqida aytib o'taman. Placeholder mana shunaqa yoziladi. Keyin u inputlarni ichiga kiritiladi. Input yozuvidan keyin ochilish tagidan keyin masalan men bu tipni yonida shu yerda masalan placeholder deb yoziladi. Bu nima uchun kerak? Masalan men bu ismdan boshlasak ism yoziladi. Men bu mana bu joyda yozuv chiqishini xohlaymiz. Masalan ismingizni kiriting degan. U uchun o'sha inputga boramizda yana bitta attribute qo'shamiz. Ya'ni o'sha boya aytgandek placeholder. Placeholder buni ichiga esa double quote ichiga nima xohlayotganimiz yozamiz tekstni. Masalan ismni kiriting. Mana ismni kiriting deb yozuv chiqdi. Ismni kiritganimizdan keyin bu yozuv yo'qoladi. Xo'p, endi bunday chiqaman. Bola bilan qo'shilib qolmasligi uchun hop yana break. Mana. Hop, endi yana bitta input turi bor. Bu tekst kiritsa bo'ladigan, ya'ni xatlar yozishga kerak bo'ladi. Bu uchun text area deb yozamiz, input yozmaymiz. Bunga text area deb yoziladi. Bular shturish qoladi va text area'ni ichida text area'ni shturish qoldiramiz va qarasak text area mana bunday holatda turgan bo'ladi. Text area'ga ham label beraman. Xat degan. Masalan o'sha saytni yozgan odamlarga yoki saytga bir xat qoldirmoqchi bo'lsangiz, shunday yoziladi. Shunday qilib katta kichik qilsang bo'ladi. Xat qoldirish uchun. Undan keyin yana variantlar berib turadigan input ham qilsa bo'ladi. Uni
select deb elementni nomini yozamiz va selectni ichiga variantlarni yozamiz. Qani nechta variant bo'lsa, xohlaganimizni yozamiz. Variantni option deb yozgan. Optionni ichiga content nomiga nima ko'rinishni xohlasak, o'shani yozamiz. Masalan, men jinsini belgilaydigan o'sha input qilmoqchiman. Birinchi variantimiz erkak bo'ladi. İkinci variant ayol bo'ladi. Bunga qisqacha label berib o'taman. Jinsi. Mana jinsi bu label va ochganimizda xohlagan variantimizni tanlasak bo'ladi. Xo'p, buni hammasini masalan kiritib bo'lganimizdan keyin men bu ma'lumotlarni buni saytga jo'natish uchun submit button submit qilishimiz kerak, ya'ni o'sha ma'lumotlarni o'rab jo'natishga. U uchun submit input submit turini ishlatamiz. Input text nomiga submit. Buni yoniga yana attributlar qo'shiladi. Bu mana submit knopkasi chiqib keldi. Submitni bosgan paytimiz hamma ma'lumotlar backendda yozilgan programmaga borib tushish kerak bo'ladi va o'sha yerda ishlanadi. Lekin hozir backend programmamiz yo'q, o'sha uchun hozircha ishlab chiqmaydi. Bilishingiz kerak bo'lgan narsa, submit shuni bosilgan paytda hamma ma'lumotlarimiz bir joyga ketadi. Yana knopka ham qilsak bo'ladi. Knopkani button deb yoziladi. Knopkani ichiga masalan o'sha nima yozuvini ko'rinishini xohlasak, o'shani yozamiz. Masalan, men click me deb yozaman. Unga bos deyilgan degani click me. Mana click me. Buni ham ustiga bossak hech nima o'zgarmaydi. Bu o'zi knopka nima uchun kerak bo'ladi? Masalan, men o'zimning saytimda mana bu knopka qorong'u qilish uchun ishlatiladi saytni. Kechqurun masalan qorong'u qilib ishlatish uchun. Mana shu ham button yordamida ishlatiladi. Qo'yilgan. Buttonni yonida attribute bo'ladi. Masalan click click degan. Keyin o'sha bosilganda JavaScriptdagi qaysidir funksiya ishlashni boshlaydi. HTML kursida ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarim shu edi. Bular men ko'rsatgan narsalar. Eng asosiysi, ya'ni o'rganishni boshlayotgan paytda eng kerakli bo'ladigan narsalar va bularni bilgandan keyin qolgan juda ham murakkab yoki juda ham mayda-mayda unchalik kerak bo'lmaydigan narsalarni bularni bilgandan keyin bilsa ham bo'ladi. Xo'p, bu fundamental bilim edi HTML bo'yicha. Xo'p, HTML ko'rib turganingizda design HTML'da bo'lmaydi, faqat saytda nima borligini HTML'da yoziladi. Xo'p. Diqqatingiz uchun rahmat.